Двухxonagi 60 kvadrat, beton tomoshoba. Bu ikki xonali 60 kvadrat yangi remontdan o'tgan gazli xonadon azizlar. Azizlar, kirib kelish zonasi, shkaf tayyor, mebellari tayyor, o'ng qo'lga спальня, chap qo'liga санузел. Стеновой unitazlar, kabina, avtomat стиралка, boylerlari bor. Xo'p, azizlar, кухонный zona, yangi холодильник, mebellari до потолка azizlar, умный вытяжка azizlar, теплый pollar, gaz bor azizlar, газовый счетчик lari bor. Mana теплый pol kollektorlari va кухня ga albatta balkonimiz ham bor azizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 46 500 va albatta kichkina зазор chasi bor. Telefon qilinglar, o'zlaringizni asranglar.